O'rtoqlar, barchalarga rahmat mana shu 100 ta bo'lganimizga. Bugun biz 100 ta bo'ldik. Orzuyimizga erishdik, chunki biza orzuyimizga yetdik, chunki biza 100 ta bo'ldik, o'rtoqlar. Sizlar sababinglar bilan biz 100 ta bo'ldik. Hozir endi dunyodagi man va'da bergan yuzimni ko'rsatishga majburman, o'rtoqlar. Hamma bilsa kerak, o'sha video olganimda hammaga aytadigan va'dalarim zo'r. Mana 100 ta bo'ldik, hozir dunyodagi eng zo'r videoni hozir olamiz. Mayli, o'rtoqlar, sizlarga omad. Hozir man yuzimni ko'rsataman. Ha. O'rtoqlar, bir minut, o'rtoqlar. O'rtoqlar, hozir man yuzimni ko'rsatib, YouTube kanalimga qo'yaman. Hammaga xayr.